Assalomu alaykum, aziz obunachilar, yurtdoshlar. Sog' salomatmisizlar? Ishlamasam yetib turibdi. Ismoil eshonda потолок larni bitirdik, xudo xohlasa. Натяжной ham torttirdik. Inshaalloh, ishini olib chiqdi mana. Chiroyli bo'ldi. Ikkinchi etajimiz bu. Ikkinchi etaj. Ha. Birinchi etajda bo'lsam yakunlanib qoldi потолок ishlari. Biz bir qator ko'rsatib o'tamiz, лестница miz. Bu yon tarafda mana bu yerlarni гипсокартон, натяжной потолок, лестница miz ham tegi. Xudo xohlasa, tahoratxona bo'ladi mana. Tahoratxona aytiladigan отопление ham o'tgan beri. Ajoyib etib tahoratxonalarni taxlab beramiz. Потолок belamiz. Xudo xohlasa, bellar светодиодный лента tashiymiz. Beshtarigidan o'rtasiga ustira bo'ladi. Shunchaki, xudo xohlasa. Ha. Qator ko'rsatamiz. Qo'llarni ham qildik yine bitani. Birovlar ham bitib bordi mana, xudo xohlasa. Qo'llarni ham qilmadik. Bu yon tarafga o'tadigan bo'lsa, bu yon tarafdan потолок imiz почти tayyor bo'ldi. Светодиодный лента larni tashlasak, boshqasi tayyor. Ishini ishlar yetib turibdi. Obunachilar, yurtdoshlar. Bo'lsa, ustalar xizmatini bir layk bosib qo'yasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.